O'ta san mana shunday futbolchi o'yna. Flik. Mana akangni qara, bankda ishlaydi. O'ziga yarasha obro' e'tibori bor. Mana bu akangni qara, hokimiyatda ishlaydi. Man buni deb mahallada gerdayib yuraman. San uchun nima deb yuraman? Ayt. Mol. Manda ham biron kun bo'lib qolar, dada. E, sanda hech narsa bo'lmaydi, xafa bo'lma, o'g'lim, hech narsa bo'lmaydi. Dada, yigitni o'zi bilan o'ynashsangiz ham omadi bilan o'ynashmang hech qachon. E, sanga omad ham kelmaydi, ishon. Qarab turing hali. Dadamga qo'pollashmasan. E, bo'ldi, qil. Chapdan kiryapman, chapdan. Ha, biron kun bir kirib ketasan, ko'rasan qayerdan kirishingni. Yaxshi kanaldan bo'lmadi. Dadajon, man sizga yigitni omadi bilan o'ynashmang deganmidim? Degandim. Mana man Jesco ichimliklarini ichib, omad shou o'yini ishtirokchisiga aylandim. Ishtirokchiga aylanganim uchun menda hozir bitta Damas naq turibdi. Ana endi eng qizig'i, mana bu barabanni bitta aylantirsam 36 ta Damas yutishi mumkin. Прикинь, dada, 36 ta. Agar man yutolmasam, mendan keyingi ishtirokchi 46 ta Damas yutishi mumkin. Agar 46 ta Damas yutilsa, keyingi o'yindan yana 10 tadan Damas o'ynaladi. Tasavvur qilyapsizmi? Endi menga omad. Omad kelibdi-da bolamga. Bor yo'qol, sariq. Sen mani bolam emassan, u shu rangi ham menga o'xshamaydi-da. Bor yo'qol, sendan hech ro'shnolik ko'rmadim. Tur yo'qol. San ham tur. Noming ulug', surpang quruq, bankda ishlaysan-da, mandan kreditga deb qarz olasan. Bor yo'qol. Dada, bor yo'qol, sendan ro'shnolik ko'rmadim, bolam. Yo'qol. Zokirjon bolam. Juda omadli bolasan. Sen tug'ilganingdan omading bor edi, bolajonim. Yo, man senga qattiq gapirganim senga motivatsiya bo'lsin dedim, bolajonim. Kel, ovqat qilib qo'yaman. Tezroq kel, damaslarni hammasini olib kel, bolajonim.